Joriy yilning 13-aprel sanasida Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining 2022-yil 14-martdagi 97-chi sonli buyruq ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon davlat universiteti umumiy pedagogika kafedrasi tomonidan zamonaviy uzluksiz ta'limni raqamlashtirish, pedagogika sohasida zamonaviy tendensiyalar va rivojlanish omillari mavzusida respublika ilmiy amaliy anjumani o'tkazildi. Anjumanda pedagogika fakultetining yetakchi professor o'qituvchilari, fan doktorlari, shuningdek ilmiy izlanish va tadqiqot olib borayotgan mutaxassislar o'z loyihalari bilan ishtirok etdi. Zoom platformasi orqali o'tkazilgan ushbu dastur xorijiy tashkilot mutaxassislarini ham o'z ichiga qamrab oldi. Jarayonda so'z olgan professor o'qituvchilar uzluksiz ta'lim tizimida kadrlar tayyorlashga qadriyatli yondashuv amaliyoti, talaba yoshlar huquqiy madaniyati, jamiyat huquqiy madaniyatining tarkibiy qismi sifatida ta'lim tizimini raqamlashtirishning zamonaviy tendensiyalari kabi uning muhim vazifalari borasida fikr almashdilar. Mazkur konferensiyada sohaning yetuk mutaxassislari turli hududlardan, xususan Germaniyaning Berlin universitetidan hamda O'zbekistonning yetuk mutaxassislari Qora Niyoziy nomidagi pedagogika fanlari ilmiy tadqiqot institutini demak direktori Xolboy Ibragimovich hamda Safar va Rohatoy Zaybullayevni Nizomiy davlat pedagogika universitetidan demak Bekzod Hajjayevlarning ishtiroki, Chirchiq davlat pedagogika universitetidan nufuzli olimlarimizning ishtiroki mana shu konferensiya muammolarini hal etishga amaliy ko'mak bo'ldi deb ayta olamiz. Men bugun mana shu konferensiyada oliy ta'lim tizimini sifatini, samaradorligini oshirish mavzusidagi maqolam bilan ishtirok etdim. O'ylaymanki, bugungi o'tkazilgan konferensiya yosh olimlarimiz, tadqiqotchilarimiz hamda magistrlar uchun haqiqiy amaliy foyda bo'ldi deb o'ylayman. Mazkur mana shunday konferensiyalarni muntazam ravishda o'tkazib borish yoshlarimizning ijtimoiy, intellektual salohiyatini rivojlantirishga ko'mak bo'ladi. Kun nuqtai nazaridan qaraganda pedagogika sohasida zamonaviy tendensiyalar va rivojlanish omillariga zamonaviy texnologiyalar, huquqiy savodxonlik kabi tushunchalarni olishimiz mumkin. Tez sur'atlarda taraqqiy etayotgan rivojlanish omili sifatida ko'zda tutilgan zamonaviy texnologiyalar ta'lim tizimida yetakchilik qilmoqda. Pedagoglarning zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda dars mashg'ulotlarini olib borishi ta'lim sifatini oshirishga ham imkon yaratadi. Shuningdek, bugungi kunda ta'lim tizimi uchun zarur bo'lgan ehtiyojlar batafsil muhokama etildi. Bugungi kunda barcha sohada raqamlashtirish amalga oshirilayotgan bir paytda bizning pedagogika sohasida ham raqamlashtirish o'ziga xos dolzarb muammo hisoblanmoqda. Raqamlashtirish yoki texnologiyalardan foydalanish madaniyatini takomillashtirish ham aynan pedagoglarning vazifasiga kiradi. Maktablardanoq mana shu raqamlashtirish texnologiyalardan foydalanishga o'rgatish bugungi kunda raqamlashtirishni to'laqonli egallash uchun talabalar tomonidan ham pedagoglar tomonidan ham to'liq egallash imkonini beradi.